Assalomu alaykum, obunachilar. Mana Andijon shahronga yetib keldik. Alhamdulillah, yetib kelib oldik eson omon. Mana shu ukamizga sotdik. Alloh barakasini bersin. Mana qo'rani ham kushat degizib yuboribdilar. Qo'raga отдельно 5. Qo'ylarimizni chiqarishib qo'raga joylashdik. Mana bu o'zlarini qo'ylari ekan. 120 ta sig'adigan joy qilishgan ekan. Ammo qo'rani haqiqiy degizib qo'yishibdi. Alloh barakasini bersin. Biz sotgan qo'ylar mana shundan shahrida 60 ta. Alloh barakasini bersin. Havas qildik. Havas, kim havas qilgan bo'lsa, havasiga yetsin. Bundan da zo'rini Alloh nasib qilsin. Qo'rani qarang. O'ta go'zal ekan, haqiqiy sharoit ideal darajada. Bizni qo'radan ham chiroyli ekan qo'ra. Haqiqiy Alloh barakasini bersin mana. O'zlarini qo'ylari zo'r ekan bular ham. Alloh barakasini bersin. Allohim, iloyim, mingtagacha yetsin. Alloh mingta nasib qilsin shu akamizga. Mana qo'ylar. Qo'rani qarang, 120 ta. Alloh barakasini bersin. Mana shu akamizga sotdik. Aka, xursandmisiz? Yana bir baraka qilib qo'ydik. Alloh barakasini bersin. Amin. Yana Alloh mingta qo'y barakasini qiling, iloyim, Alloh bersin, aka. Keyingilar har doim, xudo xohlasa, birgalashib ishlaylik, olib ordu Xudo xohlasa, qilib berib turaman, aka, yengil qilib. Barakasini Hamma bersin. joyda aylandingiz, a? Tepaqo'rg'on, Saroy, Hammasini aylandik. Arzon o'zimizda ekanmi? Arzon sizlarda ekan. Alloh barakasini bersin. Rozi bo'ling.